bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulillah va badu assalomu alaykum aziz darsimiz ishtirokchilari avvalgi darsimiz davomi uh, qiroat haqidagi bo'limimizni davomini o'rganamiz darsimizni oldidan bir etibor berishlaring kerak bo'lgan bir masalaga e'tiborlaringni tortmoqchiman hozir biz quyida sizlar bilan o'qib o'rganadigan masalamiz biroz mantiqiy nuqtai nazardan tushunish murakkabroq bo'lgan masala sababi odatda bizni kundalik hayotimizda uchramaydi lekin burxoniddin marg'iloniy ushbu masalani kitoblarda qayd qilib ketgan ekanlar biz bu masalani tashlab ham ketmaymiz o'sha vaqtlarda yoki ahyonlarda juda nodir uchrab turgan holatlar bo'lgani uchun ham lekin fihda bu masalalarni ham faqihlarimiz tomonidan Uh, sohibi mazhablarimiz tomonidan uh, bayon qilib ketilgan o'shaning uchun uh, bugungi darsimizni odatga sal uh, yangilik qo'shimcha kiritgan ravishda ham tartibladik xudo uh, xohlasa o'sha o'rnida mana masalalarni ko'rsatib ketaman bismillahir rohmanir muhammadin muhammad va inda yusuf aysu mana shu o'qiyotgan masalamizni fiqhda al masailul musammana sakkiztalangan masalalar deyiladi mana shu sakkiz masalaning birinchisi shu quduriy rahmatullohu ali aytyaptilarki bir kishi to'rt rakatlik nafl namozni o'qisa va u to'rt rakatda hammasida qur'oni karimdan biror oyat o'qimasa qiroat qilmasa bu odam namozini qaytadan o'qiydi lekin ikki rakat o'qiydi aoda rakatayni degani shu ikki rakatini qaytaradi degani ikki rakatini qaytarishi abu hanifa va muhammad rahimaullohga ko'radir abu yusufga ko'ra esa bu odam to'rtta rakatni ham qaytarib o'qiydi qazosini o'qiydi deganlar buni biz quyidagi masalada mana maxsus yana ham uh, o'quvchilarga tinglovchilarga tushunarli bo'lsin deb jadval uh, qildim man shaxsan uh, o'zim bu yerda mana shu jadvalda ko'rishimiz mumkin birinchi mana shu sakkizta masalan bir raqami bilan qo'yib qo'yganmiz mana birinchi rakatda ham ikkinchi uchinchi va to'rtinchi rakatda ham qiroat qilmadi bu odam abu hanifaga ko'ra ikki rakat abu yusufga ko'ra to'rt rakat imom muhammadga ko'ra esa ikki rakat qazosini o'qib beradi deganlar nima uchun faqihlar o'rtasida turli xil natija bo'lyapti buni endi mana bu murxondin marg'ilonni quyidagi izohlarda ko'ramiz ushbu masala sakkiz ko'rinishda bo'ladi demak jadvalda ko'rib o'tamizki mana birinchi rakatda qiroat qilmadi ikkinchi rakatda ham qiroat qilmadi mana uchinchi rakatda ham qiroat qilmadi to'rtinchi rakatda ham qiroat qilmadi bu nafl namozga tegishlik abu hanifa aytyaptilar ikki rakat qazo qiladi abu yusuf to'rt rakat qazo qiladi muhammad ikki rakat qazo qiladi deb aytdilar buni sababi nima sababi shuki al aslu fiha al aslu fiha degani mana shu nafl namozlarga niyat qilib shuruq qilib so'ng uni ichida qiroat qilmagan kishilar qayta namozlarni qazosini o'qish borasidagi asos shuki ana endi muhammadin rahimaulloh muhammad rahimaullohga ko'ra to'rt rakatlik nafl namozning avvalgi ikki rakatida butkul qiroat qilmaslik yoki avvalgi ikki rakatning bir rakatida qiroat qilmaslik tahrimani botil bo'lganini keltirib chiqaradi bir odam to'rt rakatli nafl namoziga shuru qildiyu lekin birinchi ikkinchi rakatlarda qiroat qilmasa shu shuru qilgan takbir takbiri bekor bo'lgan bo'ladi ya'ni namozi buzilgan bo'ladi endi bu odam nima qiladi bu odam qayta o'qiydigan bo'lsa to'rt rakat emas balki ikki rakatini o'qisa kifoya qiladina chunki takbirlar ya'ni takbir tahrimalar afollarni ya'ni namozning arkonlarini bajarishlik uchun aytiladi toqat ai bog'lanadi bo'lsa ham lekin bu yerda takbir takrimani aytishdan maqsad namozning arkonlarini bajarish uchun bo'ladi namozning arkonlari bajarilmagach nima bo'ladi tahrima ham bekor bo'ladi bu Bo odam qaytadan ikki rakat qazosini o'qish kerak dedilar va endi de abu yusuf tarkul rahqiroa to'rt rakatli namozning avvalgi juftligida qiroat qilmaslik la yujibu butlonat tahrima u tahrimani bekor bo'lganini keltirib chiqarmaydi tahrima nima ekanligini bilasizlar allohu akbar deb quloq qoqish allohu akbar deb quloq qoqishni tahrima deyilishiga sabab ana shu takbirni aytgandan keyin barcha dunyoviy ishlarni shu namoz asnosida bajarishni harom qilishi nuqtai nazardan tahrima deb nomlangan o'shaning uchun ham biz uni tahrima deb aytamiz va innama yujibu adai ana abu yusuf aytyaptiki shaful avvalda birinchi juftlikda qiroatni qilinmagani u tahrimani bekor bo'lishligini keltirmaydi faqatgina adoning fosit bo'lishligini keltirib chiqaradi ado nima degani zimmadan soqit bo'lish holatini bo'lishi keladi ya'ni to'rt rakat avvalgi ikki rakatda qiroat qilmagan odam garchi namozni qiroatsiz ado etgan bo'lsa demak takbir tahrima botil bo'lmagan balki sahih holatda namoz ado etilmagan degan holatda bo'lib zimmadan soqit bo'lmaydi deydi nima uchun takbir tahrimani botil qilmaydi chunki qiroat qo'shimcha rukun hisoblanadi ao taro olati nega qo'shimcha rukun hisoblanadi desa aytyaptilarki bilmaysizmi namoz qiroatsiz ham ah, mavjud bo'ladi ya'ni qiroatsiz ham bo'ladi gohida masalan omiy odam umuman yangi islomga keldi umuman qur'onni o'qishni qiroat qilishni bilmaydigan odam namoz vaqti kirdi quroatni o'rganib olay desa namoz vaqti chiqib ketib qoladi ha mana bu odam quloq qoqadida qiyomda turadi rukuga boradi sajdaga boradi qa'daga boradi garchi qiroat qilmasa ham namoz bo'ladi yoki soqov odam butkul qiroat qilolmaydi yoki bo'lmasa muqtadiy odam imomni qiroatiga quloq tutib o'zi qiroat qilmaydi mana bu holatlarda namoz namoz bo'lyaptiku shuning uchun qiroat qilmaslik tahrimani bekor kilit, bo'lishini keltirib chiqarmaydi deyapti biroq deyapti munfarid odam yolg'iz o'qigan kishida ana u namoz ado bo'ldi zimmadan soqit bo'ldi deb aytishligi uchun qiroat qilish lozim bo'ladi va fasadul la yazidu ala tarkihi adoning fosid bo'lishi ya'ni namoz zimmadan soqit bo'ldi deb qabul qilinmasligi bu la yazidi ala tarkihi degani namozni umuman o'qilmay qoldi deyishdan ko'ra ziyoda gap emas uh, fala faltabtu tahrimatu shuning uchun to'rt rakatlik nafl namozni qiroat qilmagan odamning tahrimasi buzilmaydi lekin to'rt rakatda ham qiroat qilmagani uchun bu odam to'rt rakatni qaytadan o'qiydi deydi imomi muhammadda tahrima bekor bo'lganligi uchun uchinchi to'rtinchi rakat yo'q hukmida bo'lgan avvalgi ikki rakat bor hukmida bo'lgani uchun uni ikki rakat o'qiydi ammo imom abu yusufga ko'ra har birinchi ikkinchi rakatlarda qiroat qilmaslik tahrimani buzmaganligi uchun uchinchiu to'rtinchi rakatda ham nima qilish kerak bo'ladi uni ham o'qishi durust bo'lgan bo'ladi masalan to'rt rakatli nafl namozi avvalgi ikki rakatida qiroat qilmagan bo'lsa imom muhammadga ko'ra tahrimi buzildi uni garchi uchinchi to'rtinchi rakatda qiroat qilgan bo'lsa ham u namozini qaytadan o'qish kerak bo'ladi ammo abu yusufga ko'ra uchinchi to'rtinchi rakati durust bo'lib ketavergan bo'ladi faqatgina avvalgi ikki rakatni o'zini qiroatini namozni qaytadan qazosini o'qib qo'ygan bo'lishi kerak uchinchi to'rtinchi rakatda qiroat qilsa o'sha uchinchi to'rtinchi rakatdagi namozi namoz hisoblanib ketaverardi buni biz keyingi masalalarda yana batafsil ko'rib chiqamiz va endi abi hanifa rahimaulloh fil ulayayn ana to'rt rakatli nafl namozning avvalgi ikki rakatida qiroat qilmaslik butlona tahrimi bu kishida ham muhammad singari ikki rakatida avvalgi ikki rakatida qiroat qilmasa tahrimani bekor bo'lganini keltirib chiqaradi va fi ammo avvalgi ikki rakatning bir rakatida qiroatni qilmaslik la yujib tahrimani bekor bo'lishini keltirib chiqarmaydi nega keltirib chiqarmaydia chunki nafl namozlarning har bir juftligi alohida bir mustaqil namoz hisoblanadi avvalgi ikki rakatda bir rakatida qiroat qilmaslik natijasida namozning fosil bo'lishi bu ishtihodli masala hisoblanadi ijtihodli masala degani men avvalgi darsda kirish qismida aytgan edim namozda qiroat qilish va qilmaslik masalasida faqihlar besh xil fikrga borgan edilar o'shalardan bittasi hasan al basriy rahimaxullohni faqrauma tayassaraminal quran oyati karimada ya'ni o'zizga muyassar bo'lganicha o'qing degan joyda al amru la yaqtadi takrara deganlar bir ishni bajarishga buyurilishi uni uh, takror bajarishlikni taqozo qilmaydi alloh taolo bir marta faqra u dedimi u bitta bitta rakatda qiroat qilsa kifoya qiladi degan edilar uh, ana shu gaplardan kelib chiqib uh, bir rakatda qiroat qilganda kishi şey, namoz buzilishi buzilmaslik masalasi bu ishtihodli masala shuning uchun Fa bil fasadi fi haqqi vujubil qado biz deyaptilar abu hanifa hukm qildik namoz fosil bo'ldi deb nima uchun fi haqqi vujubil qado ana shu shuru qilgan namozini qaytadan qazosini o'qib berishi borasida fasod bo'ldi deb hukm qildik va bi fi haqqi shaf'i sani vahakamnaq va biz hukm qildikki bi baqoi tahrima tahrima namoz fosil bo'ldi lekin tahrima botil bo'lmadi deb aytdik qaysi isani ikkinchi juftlik lozimligi ya'ni o'qib qo'yish kerakligini borasida demak avvalgi ikki rakatdan birida qiroat qilmagan bo'lsa uni biz fosil deb aytolmaymiz nima uchun ishtihodli masala bo'lganligi uchun uchinchi to'rtinchi rakatni o'qib qo'yish kerak bo'lganligi uchun namozxon shu sí, shuni sí, aytmoqchilar haqqi shaf isani deganlardan murod mana shu gapni aytmoqchilar ehtiyotan ehtiyotat degani mana shu bu haqda faqihlar o'rtasida ishtihot bo'lgani uchun har ikki tarafni gapini olish maqsadida ehtiyot qilib biz ikki tarafga yurdik deyaptilar demak abu hanifa shafa ikki rakati avvalgi ikki rakatda xiroat qilmaslik borasida imom muhammad bilan bir xil fikrda ekanlar lekin ikki rakatdan birida qiroat qilmaslikda esa abu yusuf bilan ham fikr bo'lgan ekanlar hozir biz o'rganmoqchi bo'lgan masalamiz to'rt rakatda qiroat qilmagan kishi haqida ketganligi uchun abu hanifani qavullariga ko'ra ham ikki rakat bu fasod bo'ladi namoz butkul tahrimasi bekor bo'lgan bo'ladi u ikki rakat qazo qilish kerak bo'ladi imom muhammadga ko'ra ham tahrimasi botil bo'lgan bo'ladi ikki rakat qazo qilishi lozim bo'ladi ana faqihlar o'rtasidagi o'zlaridagi ishtihodiy usullarni bizga ma'lum bo'lgan bo'lsa biz aytamizki deyaptilar bir yaqra fil kul agar namozxon to'rt rakatli nafl namozning hammasida qiroat qilmagan bo'lsa qado rakatayni indahuma ana imom muhammad bilan abu hanifa rahimaullohga ko'ra u ikki rakatgina qazosini o'qib beradi chunki tahrima birinchi juftlikda qiroat qilmaganligi sababli abu hanifa va muhammad rahimaullohga ko'ra botil bo'lgandir ularning usullariga ko'ra botil bo'lgan bekor bo'lgan shuning uchun uni uchinchi to'rtinchi rakatga mustaqil namoz bo'lganligi uchun u ta'sirini ko'rsatmagan avvalgi ikki rakatga ta'sirini ko'rsatgan shuning uchun bular ikki rakatni o'qib bersin degan falam avvalgi ikki rakatda tahrima bekor bo'lgandan keyin o'z o'zidan uchinchi to'rtinchi rakatga shuruq qilishi uchinchi to'rtinchi rakatni davom ettirib ketishi sahih bo'lmagan joiz bo'lmagan va baqiyat vaba abi yusuf lekin garchi avvalgi ikki rakatda qiroat qilmagan bo'lsa ham namozxon takbiri tahrima bekor bo'lmagan u o'z kuchida qolgan fasahha suru avvalgi ikki rakatda qiroat qilnmagan odam uchinchi rakatga turib ketib davom ettirsa namozini uchinchi va to'rtinchi rakatlarda qiroat qilsa namozi sahih hisoblanaveradi mana shu nuqtai nazardan shu ammo umuman uchinchi to'rtinchida ham qilmasa mana bu kishiga ko'ra ham to'rtta qazo qilish vojib bo'lib qoldi ana so'ng abu yusuf rahimullohga ko'ra to'rt rakatlik nafl namozni to'rt rakatida ham o'qimay qo'ysa id hammasi to'rt rakat ham fosil bo'lgan bo'lsa namozni nima uchun betarkil qiroati fihi to'rtta rakatda ham qiroat qilmaganligi sababli aqadoul indahu ana abu yusuf rahimaullohga ko'ra to'rt rakatini ham qazo qilib berishi namozxonning zimmasiga vojib bo'ladi ana shu sakkiztalik masalaning bitta ikkinchisi mana yuqorida biz bittasini o'rgandik qola quduriy davom etyaptilarki fil qaraal agar namozxon avvalgi ikki rakatda qiroat qildi lo g'ayra qolganida qiroat qilmadi ya'ni uchinchi to'rtinchi rakatda qiroat qilmadi fa qadoul ana uning zimmasiga qolgan ikkita rakatni qazosini o'qib qo'yish vojib bo'ladi fuqaholarning ijmolariga ko'ra ya'ni har uchchala fuqaho bir to'xtamda ekanlar bu masalada nega -anna tahrimata lam tabtul chunki avvalgi ikki rakatda qiroat qilganligi uchun bu odamning tahrimasi bekor bo'lmagan shuruu fi shafi sani shuning uchun ana uning ikkinchi juftlikka ya'ni uchinchi to'rtinchi rakatga shuru qilishi davom ettirishi sahih bo'lgan bo'lganana u to'rt rakatli nafl namozini o'qigan odam birinchi ikkinchi rakatda qiroat qilib uchinchi to'rtinchi rakatida qiroat qilmagan bo'lsa va u sabablik uchinchi to'rtinchi rakatda fosil bo'lishi la yujib fasada shafil avvali avvalgi juftlikni fasod bo'lishligini keltirib chiqarmaydi deyaptilar bu mana biz chizgan uh, jadvalimizda bu ikkinchi masala hisoblanadi muhtaram o'quvchi mana ko'rasiz namozxon to'rt rakatli namoz nafl namoziga quloq qoqdi birinchi rakatida qiroat qildi ikkinchi rakatida ham qiroat qildi lekin uchinchi hamda to'rtinchi rakatlarda qiroat qilgani yo'q bu odam nima qildi ana har to'rttala imomga ko'ra ikki rakatdan qazosini o'qib beradi qaysi ikki rakat bu o'sha qiroat qilmagan uchinchi to'rtinchi rakatdagi qiroatlardir ana uchinchi masalaga kelyapmiz qola valov qaraa fil ur agar namozxon to'rt rakatli nafl namozga kirishib keyingi juftlikni ya'ni uchinchi to'rtinchi rakatida qiroat qilsa la g'ayra boshqasida qilmasa ya'ni avvalgi birinchi ikkinchi rakatda qiroat qilmasa fa alayhi qadoul bil ijmo ana bu odamga ham avvalgi ikki rakatini qazo qilish faqihlarni ijmolariga ko'radir nega chunki ana bu odam avvalgi ikki rakatni qazosini o'qish zimmasiga vojib bo'ldi faqihlarni ijmosiga ko'ra chunki abu hanifa muhammad rahimaullohga ko'ra birinchi ikkinchi rakatda qiroat qilmaganligi uchun ikkinchi juftlikka ya'ni uchinchi to'rtinchi rakatga shuruv qilishi sahih bo'lmagan ya'ni davom ettirishi sahih bo'lmagan chunki avvalgi aytganimizdek ularga ko'ra birinchi juftlikda qiroat qilmaslik tahrimani bekor bo'lganligini keltirib chiqaradi uchinchi rakat to'rtinchi rakatni o'qishi o'zi befoyda abasdir deganlar shuning uchun bu odam ijmoga ko'ra deyaptilar hop ijmoga ko'ra bo'lsa abu abu yusufning qoidalari bularga zidku deydigan bo'lsak aytyaptiki va inda abu yusuf faqat addaha ana u kishini qoidalariga ko'ra birinchi ikkinchi rakatda qiroat qilmaslik tahrimani bekor qilmas edi tahrima bekor bo'lmagandan keyin u odam uchinchi rakatga turib ketib keyin uchinchi <muchos> to'rtinchi rakatlarda qiroat qilib qo'ygani u sahih hisoblangan zimmasidan soqit bo'lgan faqat avvalgi ikki rakatda qilmaganligi uchun uni zimmasiga ikki rakat qazo vojib bo'lib qolgan shunda har uchchala faqihga ham bu odam e, ikki rakatdan qazosini o'qib berish vojib bo'lib qoladi bu bizni e, mana bu jadvaldagi uchinchi masalamiz hisoblanadi mana uchinchi jadvalda e, kishi to'rt rakatli nafl namozga quloq qoqdi birinchi rakatda qiroat qilmadi ikkinchi rakatda ham qiroat qilmadi mana uchinchi rakatda qiroat qilyapti to'rtinchi rakatda qiroat qilyapti endi bu uning hukmi nima bo'ladi har uchchala faqiqaga ko'ra ham ikki rakatdan qazosini o'qib berish vojib bo'ladi to'rtinchi masala quduriy rahmatullohu alah aytyaptilarki agar to'rt rakatli nafl namoz o'quvchi to'rt rakatning avvalgi ikki rakatida va keyingi ikki rakatning bittasida uchinchi rakatda yoki to'rtinchi rakatda qiroat qilsa ya'ni uch rakatda qiroat qilib bitta rakatida qiroat qilmasa faalayhi bil ijmo ana uning zimmasiga keyingi ikki rakatni qazo qilib berish faqihlarning ijmolariga ko'ra vojib bo'ladi demak bunda ham mana to'rtinchi tablitsada ko'ryapmiz kishi birinchi rakatda o'qidi qiroat qildi ikkinchi rakatda ham qiroat qildi uchinchi rakatda qiroat qilmayapti to'rtinchi rakatda qiroat qildi bu odam ham har uchchala faqiqqa ko'ra ikki rakatdan qazosini o'qib beradilar mana endi beshinchi masalaga keldik agar namozxon to'rt rakatlik nafl namozning avvalgi juftligida avvalgi ikki rakatda bittasida qiroat qildida ikkinchi rakatda qilmadi lekin uchinchi rakatga turib ketib uchinchi to'rtinchi rakatda yana qiroat qildi mana biz buni beshinchi masalada jadvalda ko'ramiz birinchi rakatda qiroat qilmadi ikkinchi rakatda qiroat qildi uchinchi rakatda qiroat qildi va to'rtinchi rakatda qiroat qildi bu odamga zimmasiga nima bo'ladi bu odamni zimmasiga faqihlarni ijmolari ko'ra ikki rakat namozini qazosini o'qib beradi deb mana tablitsada ham javob tariqasida ko'rsatib qo'ydik oltinchi masala ana namozxon to'rt rakatli nafl namozning avvalgi ikki rakatining bir rakatida va keyingi ikki rakatning yana bir rakatida qiroat qilsa birinchi rakatda qiroat qildi ikkinchi rakatda qilmadi uchinchi rakatda qiroat qildi to'rtinchi rakatda tiloat qilmadi masalan yoki aksi birinchi rakatda qilmadi ikkinchi rakatda qildi uchinchi rakatda qiroat qilmadi to'rtinchi rakatda qiroat qildi bu odamning hukmi nima bo'ladi abu yusufning qavullariga ko'ra ya'ni qoidalariga ko'ra bu odam to'rt rakat qazosini o'qib beradi inda vakazainaa tartu shuningdek abu hanifaga ham ko'ra bu odam to'rt rakatni o'qib beradi chunki abu hanifa aytuvdilarku har ikki rakatda qiroat qilmasa tahrima bekor bo'ladi deb aytamiz bu odam ikki rakatni qazo qilib berish kerak deb aytamiz ammo avvalgi ikki rakatdan bittada qiroat qilsa biz uchinchi to'rtinchi rakat zimmasiga lozim o'qib berish kerakligi borasida biz fasod bo'ldi deb aytolmaymiz chunki uh, bu masalada ishtihodli masala bor uh, hasan basriy mana bunaqa deganlar shuning uchun biz uni ehtiyot nuqtai nazardan tahrima davom etib turibdi ta'sirini ko'rsatib turibdi botil bo'lmagan deb aytamiz degandilar mana shu qoidalar bilan abu yusuf bilan ham fikrlar shuning uchun bularni har ikkalalariga to'rt rakatdan qazosini o'qib berish vojib bo'ladi va inda muhammadin rahimulloh chunki imom muhammadni qoidalariga ko'ra shudiki to'rt rakatlik namozga quloq qoqqan kishi avvalgi 2 rakatda yoki 2 rakatni bittasida qiroat qilmasa tahrima bekor bo'lgan bo'lardi uni 3 4 rakatiga o'qisa o'qimasa ta'siri bo'lmay bekor bo'lib ketaverar edi ana shu qoidalardan kelib chiqib li annat tahrimatiqod avvalgi ikki rakatni bir rakatida qiroat qilmasligi sababli tahrima bekor bo'lib ketdi imomi muhammadga ko'ra ankara abu yusuf hazihi rivoyata ana bu masalaga matnni tarjima qilmasdan oldin mana bu jadvalga yana bitta nazar tashlab qo'yamiz mana odam to'rt rakatlikka quloq qoqdi birinchi rakatda qaloq qiroat qilmadi ikkinchi rakatda qiroat qildi uchinchi rakatda yana qiroat qilmadi to'rtinchi rakatda qiroat qildi bunga ko'ra abu hanifaga ko'ra to'rt rakat abu yusufga ko'ra to'rt rakat ana imom muhammadga ko'ra esa ikki rakat qazosini o'qiydi ankara abu yusuf rahimaulloh anhu abu yusuf rahimaulloh imom muhammadga e'tiroz bildirdilar hazihi rivoyati anhu ushbu rivoyatni abu yusufdan rivoyat qilinganiga nima deb bu kishi aytyaptiki men senga abu hanifadan mana shunday qilgan kishi ya'ni to'rt rakatli nafl namozning avvalgi ikki rakatini bir rakatida keyingi ikki rakatning bir rakatida qiroat qilgan kishi ikki rakat qazo qiladi degan rivoyatni aytganman senga desa va muhammadun rahillo lam yarja an anhu imom muhammad yo'q siz to'rt rakat qazo qiladi deb aytgansiz yani, deb u kishidan qilgan rivoyatidan qaytmadi ya'ni mana shunday rivoyat qildirgandingiz deb aytdi dedilar de, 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 de. ho'p endi yettinchi masalani o'qiymiz

ikki rakat qazosini o'qiydi mana jadvalda ham mana shunday ketyapti to'rt rakatga quloq qoqdi qiroat qilmadi ikkinchi rakatda qiroat qildi uchinchi va to'rtinchi rakatlarda ham qiroat qilmadi bu odamni hukmi nima bo'ldi abu hanifaga ko'ra to'rt rakat abu yusufga ko'ra to'rt rakat ana muhammadga ko'ra ikki rakat qazosini o'qish vojib bo'lib qoldi'u agar namozxon to'rt rakatli nafl namoziga quloq qoqib avvalgi ikki rakatda va keyingi ikki rakatnining bittasida qiroat qilmay faqat keyingi ikki rakatni bir rakatida qiroat qilsa qado arbaan inda abi yusuf rhinda abu hanifaga ham ko'ra bu odam to'rt rakatni o'qib beradi abu yusuf rahimahullohga ko'ra to'rt rakat qazo qiladi imom muhammadni qoidalariga ko'ra shudiki ikki rakat qazosini o'qiydi mana oxirgi masalamiz shu bilan mana ko'ryapsizlar jadvalda birinchi rakatda qiroat qilmadi ikkinchi rakatda ham qiroat qilmadi uchinchi rakatda qiroat qildi to'rtinchi rakatda qiroat qilmadi bu odam abu hanifaga ko'ra ikki rakat abu yusufga ko'ra to'rt rakat va imom muhammadga ko'ra ikki rakat qazosini o'qiydi bularning hammasi yuqorida birinchi darsimiz boshida aytib o'tgandek ularning asllariga ko'ra abu hanifaga ko'ra ikki rakat o'qishi bu odam avvalgi ikki rakatda o'qimaganligi uchun tahrimasi botil bo'lgan shuning uchun uchinchi to'rtinchi rakat nima bo'lgan o'z o'zidan tahrima botil bo'lganligi uchun sahih bo'lmagan ammo imom abu yusufga ko'ra tahrima botil bo'lmaydi qiroat qilmaganligi sababli avvalgi ikki rakatda uni tahrimasi botil bo'lmagan shuning uchun u to'rt rakatni o'qiydi ammo imom muhammadga ko'ra tahrima botil bo'lgani uchun bu ham ikki rakatni o'qiydi qola bu yerdagi qola imom muhammad muhammad ibn hasan as shayboniy rah u kishi aytadiki va tavsirqolihi alayhisalotu vassalom rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mazkur gaplarining tafsiri qaysiki la yusollo bada solatin misluha o'qilmaydi namozdan keyin uning misli uni ayni o'xshashi bir namozni o'qib tugatilganidan keyin ayni o'xshashi o'qilmaydi uh, degan so'zlarning tafsiri ya'ni rakatayni biqiroatin va rakatayni biqiroatin ya'ni to'rt rakatlik nafl namozni ikki rakatini qiroat bilan ikki rakatini esa qiroatsiz o'qilmaydi deganidir deganlar burxoniddin marg'iloniy aytadilarki imom muhammadni mana shu keltirgan hadis shariflarining tafsiri fayakunu bayana fardiyatil nafl namozlarning har bir rakatida qiroatni farz ekanini bayoni bo'ladi deganlar hurmatli tinglovchilar darsimiz ishtirokchilari darsimizni shu yerda to'xtatib turamiz bu faslimiz nihoyasiga yetmadi inshaalloh kelgusi darsimizda kelgan joyimizdan davom ettiramiz hozircha xayrlashib qolamiz salomat bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh